Bolangni muammosini yechaman deguncha otang bilan to'g'rilab ol munosabatingni. Ham birinchi onang bilan to'g'rilab ol. Ketidan yugurganing uchun. Siz kimdandir kutyapsiz, kimdandir nimadir talab qilyapsizmi? Siz Allohning yo'liga chiqmagan odamsiz. Siz kimdir bilansiz. Kimdirga bog'lanib qolganmisiz? Ersiz men boy bo'la olmayman, ersiz men och qolaman deyapsizmi? Siz quruqdasiz, Xudoning yo'liga chiqqaningiz yo'qsiz. Allohning yo'liga odam bir o'zi chiqadi. Mana shu ikkita yo'lakdan boshqa yo'lak yo'q, qayerga borsangiz boring. O'lganimizdan keyin ham ikkita yo'l bor. Munosabatlardagi hamma kachelalar bu ona bilan bo'lgan travmalarga, o'sha ona bilan bo'lgan munosabatimizga, tanqidlarimizga borib taqaladi. O'ylaymizki, erdan ajrashib ketsak zo'r bo'ladi. Yo'q, boshqa erga tegsang ham boshqa muammo chiqadi. Juda zo'r er chiqsa, pul bo'lmay qoladi. Men va u munosabatlarim to'g'ri bo'ladi, pulda muammoyim bo'lmaydi, hayotdagi missiyada o'sha o'zimni xizmatimda muammoyim bo'lmaydi. Mana shunda siz Allohga yaqin bo'lasiz. Xo'p, onangiz xato qildi. Xo'p, u sizni bolaligida tashlab ketgan. Xo'p, u yurib ketgan onangiz ustiga. Xo'p, nima bo'pti? Ha, qiyin bo'lgan. Ha, nima bo'pti? Agar sen ishlasang, sen yuqori ketaverasan. Har kuni hayotingda mo'jiza ro'y beradi. Mo'jiza, rostdan mo'jiza. Men faqatgina bolaligimda yaxshi o'tkazgan davrlarimni kuchaytirib, o'zim uchun kuchga aylantirganman. Yomonini emas, travmasini emas, dadam bilan ota-onam urushganini emas, bir-birini haqoratlaganini emas, ularni o'sha yashab o'tgan hayotini, o'sha periodini, o'sha davrini tushunish bilan qarashga harakat qilib qancha yil o'qiganman. Men bugun shunaqa deyapman. Siz o'ylaysiz, men ideal oilada katta bo'lganmanmi? Yo'q. Ideal oilada katta bo'lganimda men ajrashmagan bo'lardim. Mani bolalarim otasiz katta bo'lmagan bo'lardi. O'sha travmani, o'sha narsa olib kelgan-ku, o'zidan o'zi travma bo'lmaganda men hozir unaqa narsadan o'tmagan bo'lardim-ku, yoki tanam bilan shunaqa kurash bo'lgan, qancha kasalliklardan o'tganman. Bu ham hammasi bolalik travmalarga borib taqaladi-ku, olib borsang. Men faqat ularni tushunishga, o'sha jarayonni qabul qilishga, o'sha nima uchun berilganligini, ota-onamda o'sha nima uchun o'zlarini bunaqa tutganini, ularni tanlovi ekanligini o'zimga uqtirish uchun necha yil umrim ketgan. 9 yil hayotim ketdi. Bilasizmi? Menga juda ko'pchilik havas qilishadi. Men o'z hayotimni, o'zimni travmalarimni yechish uchun baxshida qilgan odamman. Men shunga roziman. Roziman. Nima uchun? Mani bolalarimda bu narsa takrorlanmasligi uchun. Bu naryoqqa o'tib ketmasligi uchun. Nevaralarimda bu narsa bo'lmasligi uchun. Shajarani qaysidir qismida o'zgartirishga qo'l bog'laganligimdan men hech qachon bundan afsusda emasman. Hayotim bunga bag'ishlaganimni. Kimdir baribir buni qilish kerak-ku. O'sha shajarada. Siz bo'ling o'shani qiladigan. Siz tanlang o'sha narsani. Bu o'zidan o'zi kelmagan. Menda travma yo'q degan emas. Qo'llab-quvvatlamagan joyini ham tushunishga harakat qilib bo'lgan akam bilan bo'lgan muammolarim, uyimdagilar ko'p bo'lgan. Dadam xafa bo'lganman, kasbimni tashlagan payti gaplashgisi kelmay qancha vaqt shunaqa narsalar bo'lganda, ajrashgan paytim gaplashmay qo'yganlar xafa bo'lib. Men ularni hammasini ota-ona pozitsiyasidan qarab ustanovkalarimni tozalaganman, qancha konsultatsiyalarga borganman. Lekin daromadga chiqishim sababi ham o'shalarni yechganim uchun. Onam bilan bo'lgan barcha travmalar, muammolar, bizani qabul qila olmasligimizni qayerdan bilsak bo'ladi, uni qabul qila olmayotganimizni bizni munosabatlarda o'zimizda hech qachon topa olmasligimiz. Munosabatlardagi hamma kachelalar bu ona bilan bo'lgan travmalarga, o'sha ona bilan bo'lgan munosabatimizga, tanqidlarimizga borib taqaladi. Mana pul, erkak kishi bilan munosabatlarning hammasi bundoq bursak, bu ota bilan borib taqaladi. Nimadirni ishlab borgandirman, pulimda ham, munosabatlarda ham stabilnost ni ushladim. Munosabat deganda nimaga faqat hamma o'ylaydiki, eri bo'lish kerak deb. Birinchi o'rinda munosabat so'zi o'zing bilan o'zing munosabat. Hayot bilan munosabat. Ichki balans munosabat. Kim sizga aytdi munosabat degan nuqta bu er va xotin deb. Yoki baxt degan nuqta bu er va xotin deb. Kimdirga berilgan er kimdirga nima qilishga o'zini osish kerakmi? Bu taqdirda. Men endi hozir erim yo'q ekan, men baxtsizman deganimi? Yo'q aslo. Menga shu hozircha shu period berilgan, balki umrimning oxirigacha berilgandir. Nima qilay? Meni erim yo'q deb azoblanib yashaymi? Men o'zim bilan o'zim munosabatda qo'yishim kerak. O'zim bilan o'zim kelishib olishim kerak. O'zim bilan o'zim baxtli bo'lishga qo'l bog'lashim kerak. Bu taqdir. Menga juda ko'p yozishadi shunaqa. O'zingizda eringiz yo'q-ku. Men erli bo'lganman, er ko'rganman, xavotir olmang. 8-9 yil er bilan yashaganman, qaynonam bilan ham yashaganman. Hammasini ko'rganman. Hozir endi yo'q ekan, nima qilay? Nima qilay? Qayerdan
shu nima qilib shu erga tegib olaymi endi, baxtli to'la to'kis bo'lish kerak deganimi bu? Qancha erlar to'la to'kis emas, qancha erlar baxtsiz. Baxt shundamikan? Munosabat bu sen o'zing bilan o'zing munosabat. Nimani biz beramiz? Men beraman har doim kurslarda. O'zing bilan o'zing munosabatingni to'g'rilashing bilan hamma sfera ochilishni boshlaydi. Birinchi onang bilan to'g'rilab ol. Er ketidan yugurguningcha. Bolangni muammosini yechaman deguncha otang bilan to'g'rilab ol munosabatingni. Siz agar ikki sferada muammo ko'rayotgan bo'lsangiz, demak orqaga qaytishimiz kerak-da. O'z o'rnimizga ega bo'lishimiz kerak. Yana o'sha yarki qonuniga borib taqaladi. O'z o'rniga ega bo'lishimiz kerak. Siz o'rningizni yo'qotib qo'ygansiz hayotda. O'zi bilan o'zi munosabatingiz yo'q. Men va men tushunchalari razrushenniy, ya'ni disbalansga kelgan, buzilgan. Men va men munosabatlari quriladi birinchi o'rinda. Keyin men va u boshlanadi. Kim u? Men bilan u, men va erkak, men va onam, men va bolam, men va otam degan, men va u. Mana o'shanda u quriladi. Men va jamiyat keyingi etap ochiladi. Jamiyatda nima topasiz? Pul topasiz. Men va missiya keyingisi, u keyin chunki yetasiz, men missiya, to'g'ri missiyamda ekanman, ili yo'q. To'g'ri o'rindaman, ili yo'q. Keyin pul keladi. Buni hammasi aralashib yotgan bo'lsa, baribir borib nolga borib kelaveradi sizda. Siz bitta quruqda aylanib yuraverasiz. Hayot yashashda ikkita yo'l bor. Ikki yo'ldan boshqa yo'l yo'q. Birinchisi to'g'ri tepaga qarab o'sishing bor, rivojlanib ketaversa, etaping ko'tarilib ketaveradi. Ikkinchisi mana bunaqa quruqqa kirib qolishing bor. Mana shunaqa pul topding, yo'qotding, sog'lig'ing yo'qoldi, keyin yana er topding, erdan ajrashding, yana erga tegding, bitta quruqda aylanib yuraversin. Qilichkan ichida. Yoki o'sha 300 ming topding, nolga tushding, keyin yana 100 ming dollar topding, keyin 10 ming topding, keyin yana 500 ming dollar topding. Yana nima u? Patologiya bir xil bo'lib turaveradimi? Uni oyma-oy bo'lsang, sen o'sha nimada quruqda yuraverasan. O'ylaymizki, erdan ajrashib ketsak zo'r bo'ladi. Yo'q, boshqa erga tegsang ham boshqa muammo chiqadi. Juda zo'r er chiqsa, keyin puling bo'lmay qoladi. Chunki sen mana bu quruqni tanlagansan. Sen orqaga muammoni, men bilan men muammosini yechmagansan. Meni ichimdagi bolacham, endi psixologiyada subshaxsiyatlarim bilan ishlamaganman. Agar sen ishlasang, sen yuqori ketaverasan. Har kuni hayotingda mo'jiza ro'y beradi. Mo'jiza, rostdan mo'jiza. Yashashga ishtiyoqing ketma-ket to'g'riladi. Men va u munosabatlarim to'g'ri bo'ladi. Pulda muammoyim bo'lmaydi. Hayotdagi missiyada o'sha o'zimning xizmatimda muammoyim bo'lmaydi. Mana shunda siz Allohga yaqin bo'lasiz. Hech qanaqa shartsiz u bilan bog'lanasiz. U sizni hayolingizga kelishga ulgurmagan narsalaringizni shunday berib qo'yadi. Siz so'ragan narsalar Xudoga ishmi? Nega shunday duolar borki, sizni hech qachon kambag'al qilmaydi? Nega bugun ishlamayapti sizga? Siz chunki quruqda ichidasiz. Alang yotibsiz. O'sha duolarim xuddiki ishlamayotgandek. Duolar ishlash uchun uni etaplari bor. Duo o'qishingiz bilan o'qishing bilan ro'yobga chiqish uchun so'ramasingdan, haligi so'ramasingdan degani bilasizmi, qanaqa chuqur ma'nosi bor? Ha. O'tishga ulgurmasa, voy hali buni so'rab ulgurmovdim-ku deysiz. Tasavvur qiling, u qanaqa etap u. Uning uchun siz bu yo'lni tanlashingiz kerak. U yer oson emas, osonlik emas. Men hali o'tdimmi, yo'qmi, haligacha o'zimga savol beraman. 40 yoshga kiryapman. 9 yildan beri psixologiya bilan shug'ullanaman, psixolog bo'lib ishlayman. Tasavvur qiling, o'tdimmikan, yo'qmikan, hali ham shunda deyman. Bir men quruqda ichida o'zimni his qilib qolaman yana. Endi hamma sferamda emas, pulda ba'zida patologim oshmayotganini ko'raman. Nima baqa kirib qoldim deyman. Ba'zida sog'liqda. Nega bu tuzalib ketdim, boshqa narsa boshlandi yana deyman. Mana aylanib qolganimni his qilaman. Yana chiqib olaman, yana sekin bu yoqqa o'tishni boshlayman. Bu qaytib qolish oson betga. Chunki bu quruqda ichida yashash eng qulayda. U quruqning ichida qurbonlik bor. Qurbonlarga osonroqda mehnat qilmaysan, bir o'qib beradi. Sen xizmat qilmaguncha kurashaverasan. Yo'q, meni baxtli qilib berishing kerak. Sen romantik bo'lishing kerak. Yo'q, men sendan tug'ishim kerak. Yo'q, sen menga yaxshi gapirishing kerak. Hamma, sen qurbonsan, hamma senga majbursan baxtli bo'lishing uchun. Erta ko'pchilikda, erta osonroq. Men bu yerda bir o'zing yo'lga chiqasan. Allohning oldiga siz bir o'zingiz yo'lga chiqasiz. Siz kimlardan kutyapsiz, kimdandir nimadir talab qilyapsizmi? Siz Allohning yo'liga chiqmagan odamsiz. Siz kimdir bilansiz. Kimdirga bog'lanib qolganmisiz? Ersiz men boy bo'la olmayman, ersiz men och qolaman deyapsizmi? Siz quruqdasiz, Xudoning yo'liga chiqqaningiz yo'lsiz. Allohning yo'liga odam bir o'zi chiqadi. Hech kim bilan. O'zingiz bir o'zida borib ko'mib beradi. Dunyoga kelayotganda kim bilan keluvdingiz? Egizaklarim ketma-ket tug'iladi, birdan chiqmaydi. Onaning qornidan. Erimdan ketsam o'laman, baxtsizman, er meni baxtli qilish kerak, u romantik, umuman pul olishim kerak, o'qilishim kerak, bu qilishim kerak, qaynonam yaxshi bo'lish kerak, ota-onam meni tushunish kerak, do'stlarim zo'r bo'lish kerak deyapsizmi? Siz kimdir bilansiz. Kimdir bilan siz bu yo'lakka sig'maysiz. Bu tor yo'lak, lekin uzun yo'lak. Bu keng yo'lak,
kalta yo'lak. Mana tanlov uchun esa sizga nima berdi Alloh? Aql berdi, zehn berdi. Nimaga ishlatyapsiz uni? Agar buni bizga bermaganda gunoh savob bo'lmasdi. Yaxshi yomon bo'lmagan bo'lardi. Yashaverardik hayvonlarga o'xshab. Tug'ib yeb, ichib, tug'ib yeb, ichib. Hayvonlar mana bu yo'lda yashaydi. Tug'adi yeydi, ichadi, ovqat yeydi, mana qochadi. Mana hayvoniy yo'lda bu. Demak, insonlar hayvoniy yo'lda nechtasi yashayapti? Siz o'zingiz bilan o'zingiz haq bo'lib qolgan paytingizdagina sizni Xudo eshitadi. Eringiz bilan birga, bolangiz bilan birga, "Voy, bolam baxtli bo'lsin" yoki "Bolam mana bunaqa, voy, mana erim mana bunaqa bersin" deyotgan yo'l, bu yo'lda emassiz, siz mana bu yerda siz yana qaytib yana o'sha yerga yurasiz. Mana shu ikkita yo'lakdan boshqa yo'lak yo'q, qayerga borsangiz boring. O'lganimizdan keyin ham ikkita yo'l bor. Hech kimga bog'liq emas, sizni hech kim podдержка qilishga majbur emas. Ota-onangiz ham. Xo'p, yomon bolalikda yashadingiz. Xo'p, otangiz xato qildi. Xo'p, onangiz xato qildi. Xo'p, u sizni bolaligida tashlab ketgan. Xo'p, u yurib ketgan onangiz ustiga. Xo'p, nima bo'pti? Ha, qiyin bo'lgan. Ha, nima bo'pti? Nimaga sen shuni ketidan aylanib yurishing kerak endi? Qo'lingni ko'tar, ularni tanlovi-ku. Chiqma bu yo'lakka. Seni to'g'ridan to'g'ri eshitsin. Duolaring hali og'zingga kelmasdan ro'yobga chiqsin. Ishonmaysizmi shunaqa bo'lishiga? Ishonmaysizmi? Qanaqa ishonmaysiz? Siz Xudoga shubha qilyapsizmi? Shuning uchun men o'ylaymanki, bu yerda faqat insonning o'zini tanlovi bor. Sen nimani, senga esa imkoniyatlar million beriladi. Bugun meni videoni ko'rib turganiga ham bu imkoniyat. Imkoniyat. Bepul video ko'rib turibsiz, imkoniyat. Sizning hayotingiz qimmat emasmi yig'lab o'tishingiz? Kasal bo'lib yashab o'tishingiz qimmat emasmi? Sudralib bir so'mga urib yashashingiz qimmat emasmi? Nima qimmat? Ilm olish qimmatmi? Lokatsiyani o'rganish qimmatmi? Nimaga siz pritsepляtsiya qilib olgansiz, yopishib olgansiz? Ota-onam. Xo'p, ota-onam, xo'p. Yaxshi, men 9 yil ishladim shu ustida. Haligacha ishlayman. Bo'ldi, xo'p. Men tan olaman. Lekin men bu yo'lga o'tishim kerak. U yerda sayohat bir o'zilik sayohat. Qo'rqinchli tuyulishi mumkin, lekin mazza sayohat. Ha, qo'rqinchli, lekin mazza. Tasavvur qiling, ikki xil narsa bitta joyda bor. Qo'rqasan, lekin mazza qilasan. Chunki men o'tganman bundan. Yana ham aytaman, yana tanlov. Yana tanlov. Nimani tanlaysan? Undan ko'ra pul to'lab tanlagan. Pul to'lovini qiling undan ko'ra. Hech bo'lmasa, men aytamanki, vebinarlarda qatnashinglar, bepul. Biz priziv beramiz, bepul vebinarga kelgan, o'qi, azigida nimadir tushungan. Mazza qilgan o'sha 3 kunlik vebinarlar. Men hech qachon 1 kunlik vebinar o'tkazmayman, bilsangiz agar. Nimaga yana 3 kunlik? Hech bo'lmasa 3 kun ham shu doimiylikni bersin. O'sha 3 kun vebinardan o'tgan odamga kursga pul aniq keladi-da. Chunki men shunaqa anglash beraman, pulda muammo bo'lmaydi 3 kundan keyin. Keladi, lekin ular o'sha yerga ishlatishni xohlamaydi. Yana. Men aniq bilan bunaqa anglashlardan keyin aniq pul keladi kursni sotib olishga. Biladi ko'pchilik, hamma biladi hozirgi kunda vebinar qilishyapti, oxirida kurs sotadi. Lekin meni vebinarlarim rostdan haqqoniy vebinar. Men havoni gapirmayman, bu meni kuzatganlar buni biladi. Havo gapirsam kursimni ham ola olmaydi u. To'ldirib, tushuntirib bersam kursimni ham sotib olishga unga imkon beriladi. Psixologiyaga kirganimda psixologga borishimni olib pulim bo'lmaganda, hozir ayam eshitsa o'ldirsa kerak, bilmasdi. Ko'p gapirmaganman bu narsani ko'p. Katta brasletni sotib olganman. Men sarpamga qilingan tilla bo'lgan. Men Samarqandlikman. Samarqand ana bilaziklar qilishadi sama kelinlarga. Sotib olganman. Esimdan hech qachon chiqmaydi. $810 ga sotganman. Va $810 ni olib borib psixolog coachga to'laganman. Bilasizmi qanaqa brasletlar olib keldi o'sha braslet? Bugungi kunda agar u mayli endi ko'rsatma. Agar u brasletni hozir bo'lganda uni hozir birinchidan modasi ham chiqib ketgan mo'larning ichiga taqmaydi-da. Lekin bu 100 baravar bo'lsa kerak. Men sizlar guvoh-ku, 100 baravarlik olib keldi natija. Men hech qachon o'sha brasletimga rahmat deyman. Sarpamga o'sha bilazik qilinganiga rahmat deyman. Ayollarning tilla biladi-ku hamma narsasi. Bizam bor bo'timiz ham tillalarimizda-da. To'g'rimi? Tibul ostilla zo'r bo'lib ketyapti, o'sib boryapti kundan kunga. Men o'shani haligacha rahmat deyman, o'sha sotganimga rahmat deyman. Lekin shunaqa ichim og'rigan, rosa qo'rqqanman onamdan.
Endi bizga singdiriladi-ku, onang bergan, u sani sarpanga qo'yilgan, sotilish kerak, bir nima. Lekin o'sha narsa men har doim aytaman, hech qachon o'sha puli ham esimdan, Chorsuga borib sotganman. Hech qachon esimdan chiqmaydi o'sha. Endi bugun hozir narsa sotadigan davrda yashamayapmiz. Hozir ayollarga ish bor, ishlash uchun uyda ishlab ham imkoniyatlar bor. Uxlab pul topsang ham imkoniyat borda hozir. U paytlar unaqa onlayn savdogarliklar qilish, masalan, men bankda ishlaganman, faqat u payt offlayn ishlash, boshqa qo'shimcha ish ola olmasdim. Hozir bemalol bankda, davlat ishxonasida ishlab, siz qo'shimcha onlayn magazinda yuritishingiz mumkin, qo'shimcha kechki payt pishiriqlar pishirib sotishingiz mumkin. U paytlar yo'q edi unaqa narsa. Klubnikov, shokolad, biza o'tirib soat kechqurun 10-11 da bolalar uyga dastavka qilishadi. Harom qolaman. Shu zo'r, молодец, shu ayollar pul topayapti deyman-da. Ha, imkon. Menda просто yo'q bo'lgan. Men sotishdan boshqa imkoniyatim bo'lmagan, chunki davlat ishida ishlardim men. Chiqib ishlay olmasdim qo'shimcha daromadga. Menga psixologiyam uchun hech kim pul bermas, ishoning. Qanaqa zo'r oilada o'shnaqati tushunmasdim men oilamda bu narsani. Men hozir 10 yil oldingi narsa haqida gapiryapman, tasavvur qiling. O'zani kasalimga ko'p pul ketgan payti bo'lgan, yana o'limdan qolganman, juda katta butun pul ketgan, meni olib qolish uchun, yashab qolishim uchun o'sha qattiq kasalligimdan keyin. Yana men ulardan pul umuman so'ramasdim. Hozir unaqa emas-ku. Siz bitta nima bo'lib to'lash imkoni beramiz. Yana men aytamanki, qiz sotmaylar deyman. Sotmaylar. Ular xohlamaydi o'sha kir mashinani ichidan chiqishni. Men qizga aytaman, 10 minut gaplashing deyman. 10 minutda siz tushuntirib bering nima bo'lishini, hamma yo'q, bo'ldi. Uni 20-30 minutlab gaplashib unga tushuntirmang. U xohlamaydi tushunishni. Agar siz hayotingizni o'zgartirmoqchimisiz? Ha, deyotgan bo'lsangiz. Boshqacha bo'lishni istayapsizmi? Ha. Boy bo'lishni istaysizmi? Ha. Sog'lom bo'lishni istaysizmi? Ha. Eng asosiysi, bolalaringiz boshqacha hayotda yashashni istaysizmi? Sizdan keyingi pokoleniya boshqa davr boshlanishini istaysizmi? Ha deyotgan bo'lsangiz, bilim olishdan hech qachon o'zingizga qizg'onmang. Sizga ajoyib yangiligim bor. Iyun oyida aynan mana shu og'riqlarga yechim topadigan Mendagi men kursimga start beraman. Va hozir esa siz o'z o'rningizni egallashingiz uchun kommentariyadagi havola orqali ro'yxatdan o'tib, kursga katta chegirma olishingiz mumkin. Va bonus sifatida yuqorida aytganimdek, psixoterapevtdan bitta konsultatsiya tekin olishingiz mumkin shogirdlarimdan. O'zimda esa aynan konsultatsiya yoki terapiyamga 20% chegirma olishingiz mumkin. Undan tashqari kurs davomida doimiy aynan mana shu yo'nalishlarda mashqlar, praktikalar, darsliklar orqali samoo'tsankangizni adekvat holatga keltirishingiz mumkin. Mendagi men kursim juda ham katta natijalarga olib chiqqan kurs bo'lib, erkak va ayollar uchun moslashgan kurs hisoblanadi. Bitta oilaga bitta kurs yetarli deb o'ylayman. Bolalar, kattalar, erkak va ayol, qari insonlar bilishi kerak bo'lgan bilimlarga to'la kurs hisoblanadi. Va u 10 ta moduldan iborat, 20 ta darsdan iborat. Ondan ortiq mashq va terapiyalar orqali siz samoo'tsankangizni adekvat holatga olib chiqish uchun eng oson yo'llar orqali siz o'zingiz ustingizdan ishlashingiz mumkin bo'ladi. Agar bu mavzu sizga qiziq bo'layotgan bo'lsa va hayotingizni to'g'ri va chiroyli yuqori bosqichga olib chiqishni istayotgan bo'lsangiz, kommentariyadagi havola orqali ro'yxatdan o'ting va katta chegirmaga ega bo'ling. Bir narsani eslatib o'taman, bir oz vaqtdan keyin kurs sotuvga chiqadi. Siz bunday narxda kursni sotib ola olmaysiz. Bu faqatgina maxsus YouTube'dagi kuzatuvchilarim, mana shu darsda ko'rib qolgan kuzatuvchilarim uchungina taqdim etiladi. Yopiq holatda ketayotgan sotuvda bemalol kursingizni sotib olishingiz mumkin. Sizlarni yaxshi ko'raman. YouTube'dagi keyingi mavzularda, qiziqarli darslarda uchrashguncha xayr deb qolaman.